ota farzandlar uchun eng buyuk, eng mutabar zotdir. Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum yaqinlar tabrik ijodkorlarining obunachilari. Bugun biz yana bir otajonimizni xursand qilish uchun ularning mahallasiga, ya'ni ularning qishlog'iga Qiymatuz mahallasiga tashrif buyurdik. Bu yerda istiqomat qilayotgan bobojonimiz To'raqul bobomizning 59 yoshlari bilan barcha farzandlari, kiyovlari, kelinlari tomonidan xursand qilamiz. Ko'ngillarni ko'tarib, ajoyib sovg'alarimizni ulashib chiqamiz. Albatta bizni kuzatib boring. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Yaqinlar tabrik ijodkorlar har doim sizni yaxshi kuningizda xizmatda. Marhamat. Şirin orzular yana bor-bor bag'riga chorlar. Aytadilar turboq qavlar umringiz go'zal baxtlarga to'lsin. Yuzda shirin tabassum ila azizlar ayyomlar muborak bo'lsin. Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum mana shu xonadonning sohib va sohibalari. Aziz mehmonlar, onajonlarim, opa singillari. Mana bugun sizlarning orangizda o'z tug'ilgan kunlarini, shukronali ayyomlarni siz yaqinlar bilan birgalikda nishonlayotgan To'raqul bobojonimiz bor ekan. Chiroyli Gulduz Qasagina bilan davramizni markaziga amakimiz chorlab qolamiz. Marhamat. Amakijonim, bugungi ayyomlaringiz, shukronali kunlaringiz muborak bo'lsin. Mana bugun biz yaqinlar tabrik ijodkorlar sizni mana shunday foydali xonadoningizga, sizni ayyomlaringiz bilan, tavallud kunlaringiz bilan tabriklash uchun tashrif buyurdik. Mana shu chiroyli qarsoqlar sizlar uchun. Marhamat, chiroyli qarsoq chalib qo'yinglar amakimiz uchun. Ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Amakijon, keling, tabrik so'zlarimizni boshlashdan avval agar ruxsat bersangiz, sizga bir savol bilan murojaat qilmoqchimiz. Maylimi? Bugun sizni kimlar tomonidan xursand qilish uchun xonadoningizga tashrif buyurdik? Marhamat amakijon. Nima deyman? Bilmayman, shu ballarim jo'natganlarda meni hayvonlarimga surpriz shu bo'lsa kerak edi. Hammalaringga rahmat. Ballarimga salom. Rahmat, baribir otani, onani ko'ngli sizdadir. Bugun sizni barcha farzandlaringiz, jumladan Rayhon opamiz, Tolibjon akamiz, Boboxon akamiz, Zuhriddin akamiz hamda Rana opamiz tomonlardan siz shukronali ayyomlaringiz bilan Muhammadga ummat bo'lgan 59 yoshlaringiz bilan tabriklash uchun tashrif buyurdik. Shukronali kunlaringiz muborak bo'lsin. Ey umr jahari, davlatim ota, dillari quyoshim, dillari quyoshim, savlatim otam. Sizga izdoshdirmiz, sizga izdoshdirmiz abadul abad. Shu sababli ko'nglimiz to'q, g'ururim otam. Amakijon, shukronali ayyomlaringizdan tavallud kunlaringiz muborak bo'lsin. Biz bu yerga kelishdan avval farzandlaringiz bilan barchasi bilan suhbatlashganimizda bugun dadajoningiz tavallud kunlari ekan. Ularni qanday so'zlar bilan xursand qilaylik? Qanday so'zlar bilan ko'ngillarini ko'taraylik? Mana shu chiroyli yuzlaringizga tabassum ulashaylik deganimizda o'ylab turdilarda, bu dunyoda o'zi barchani otasi, onasi uchun, onasi o'zi uchun mutavar. Lekin bizni dadajonimiz bilan onajonimiz tengi timsollari yo'q. Hech qanaqa ta'rif, hech qanaqa so'z ularni bizni oldimizda qilgan mehnatlari, duolari, chiroyli tarbiyalar oldi, hech narsa, hech qanaqa maqsad ham, chiroyli gaplar ham teng kela olmaydi. Baxtimizga har doim sog' bo'lsinlar. Ilohim, mana shunday chiroyli kunlarda dadajonimni ilohim payg'ambar yoshlariga kirganlarigacha biz onajonimning haykallarini haj safarlariga, umra safarlariga jo'nataylik. Qalblarini iymon, e'tiqod nurlari bilan to'ldirib, uyimizga oppoq farishtalardan
oppoq boslarda saflab to'kib xojonalar, xojota atlaydik. Bugun yaxshi niyatlar bilan ajoyib mehmonlarimiz xonadonimizga tashrif buyurgan ekanlar. Mana shu mehmonlarga ham akalarimiz, opalarimiz rahmat aytmoqchilar. Chunki bizni hurmat qilib, dadajonimni hurmat qilib, onajonimni hurmat qilib kelibdilar. Ular ham baxtlariga sog' bo'lib, xonadonlarda yaxshi kunlar ko'payaversin. Dadajonim, onajonim, har doim baxtimizga sog' bo'linglar. Bugun shu fursatdan foydalanib sizga rahmat aytmoqchimiz. Onajonim, dadajonim, bo'linglar biz uchun baxt. Mana shunday insonlarni, mana shunday xonadonlarni bizni dunyoga keltirdingiz. O'zingiz yemasdan, o'zingiz kiymasdan bizga muhayyo qildingiz. O'zingiz yemasdan bizga yedirdingiz. Eng yaxshi narsalarni bizga muhayyo qildingiz. Bugun boshimizga tekkuncha ta'zimdamiz. Har doim baxtimizga sog' bo'linglar. Bugun sizlarni xursand qilish uchun bitta ajoyib sovg'a kelgan ekanlar. Qarsaklar bilan davramiz. Davramiz markaziga amaldorimiz uchun maxsus olib kelgan televizorlarni topshirib qo'yamiz. Marhamat, qarsaklar bilan birgalikda. Olqishlar turamiz. Bilmem savaptan Anahkarım otam bor, kutilmagan kutgan kun, sabab bo'ldi o'tgan. Qasamlar birgalikda marhamat, olqishlab turamiz. Ayyomlar muborak bo'lsin. Mehribonim onam bor, kutilmagan kutgan kun, sabab bo'ldi o'tgan kun. Do'stim yuz burib ketgan. Bugun dadajonim tavallud kunlari. Lekin onajonimizni ham xursand qilishni xohladik. Qo'llari qurib qolmasin deb onajonimizga bir chiroyli gullarni olib kelgan ekan. Davramiz markaziga onajonimiz uchun jannatim ona butiklar yozilgan ajoyib guldastalarni chiroyli qasagina bilan topshirib qo'yamiz. Marhamat. Poyiga oqsida gul chiroqman sochim. Qalbiga shodlikdan qo'rg'on quraman. Hayotida yangi sahifa ochib, onamni eng baxtli ayol qilaman. Shukronali kunlaringiz muborak bo'lsin. Tavallud kunlaringiz muborak bo'lsin. Onajonim, onajonim, qiblagohlari suyanchi dadajonlari. Farzandlaringiz tomonidan mana shunday chiroyli sovg'alar bilan xursand bo'ldingizmi? Amakijon, xursandmisiz? Har doim xursand bo'lib yuring, keling. Bu chiroyli niyatlaringiz mana shu farzandlaringiz uchun duolar qilib qo'yasiz, marhamat. Tolibjonim, Rayhon, kiyimlar, hammalaringa salom. Tezroq kelinglar, ishlar. Yaxshi kunlaringiz bo'lsin. Qilgan anolaringiz uchun katta rahmat. Ey rahmat. Qarishdagi onajonimiz, Zulfiyaxon onajonimizdan chiroy niyatlar ishlagan Zulfiyaxon onajon, marhamat. Tolcha, Rayhon, Rayhon. Yaqin. O'zimcha hali ham bo'laman, bola. Bilmayman.
gâhıda çın, gâhıda çın, gâhıda rastır bu dünya. Onam neyin fayda, otam neyin fayda, pastır bu dünya. Dünya dünya yiğden görmedim baba, baba kılma geydir zarba bu zarba. Kabirge kızatar, kabirge kızatar bir parça mada topken şükretiden mastır bu dünya. Onam neyin fayda, dede canım neyin fayda, pastır bu dünya. Allah hafta canım, ona canım yine bir bora. Ayamlar izin borek bulsun. Kinin tuğulgen kun, tuğulgen kun ne olsun. Bayramlar, bayramdaki ulaşı verse, malış yakşı niyetler bulan taşlifigen mihmonlarımızda. Kola verse, barca farzatlar izin. Siz azizlerimle, davar akslarge, barca ingizde şok şok yerlerge, takıl gitemiz, marhamat. Bi xandonim, mani murcham yonim, uchala bi xandonim, mani murcham yonim. Kindirdim ge darmonim, kindirdim ge darmonim, anor jon anore, anor jon anore. Oxu kuzi qaraosidan, dilginangiz yarosidan, oxu kuzi qaraosidan, dilginangiz yarosidan. Uçala bir handanım, manım uçum yanım. Uçala bir handanım, manım uçum yanım. Kildardım gel darmanım, kildardım gel darmanım. Anor jo, anor, anor jo, anor.
yaxshi niyatlar bilan sizni qutlash uchun tavallud kunlaringizni tabriklash uchun o'zining chiroyli so'zlari bilan xonadoningizga yaxshi niyatlar bilan mehmonlar tashrif buyurgan ekanlar. Mana shu mehmonlarimiz nomlaridan Qodir tog'amizni hamda Turatosh onajonimizni chiroyli niyatlarini eshitish uchun davrimiz markaziga Guldiroz Qasagila bilan chora qilamiz. Marhamat. Qodir tog'amiz hamda Turatosh onajonimizni. Avvalambor assalomu alaykum akajon, sizga ham ayyomlar muborak bo'lsin. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, mezbonlar. Mana bugun ham sinfdoshim, ham o'rtog'im, ham kuyovim. Mana 59 yoshdagi inasi bilan otasi bilan hisoblamadim. 60 yoshda hozir. Bitta hamisha qo'sh kelaringizni qo'sha qaringlar. Baxt kitoblaringni bersin. Mana shu uzoqdagi safardagi farzandlaring İsa'nın var bir İsa'nın var ki sen ne var açı varlığa boş bu, kuz bu. Nasıl bulsa kilasıyla kilde tuyla bulsun. Bu şekilde ciğerlerine, ne varlarına kilinle okuluş nasıl biliyor musun? Bak bu. Avvalan boshlab assalomu alaykum hammalariga. Xush kelibsizlar hammalar. Hozir tug'ilgan kuniga kelgan bo'lsangizlar, bu yilga nasib bo'lsa katta to'ylariga, o'sha navoralar, sevaralar to'ylariga hammasiga bosh bo'lib yursinlar bu ikkov qo'shaqlar. Avsin mana ikkov qo'shaqlar qo'shaqlar bo'lsin. Xudoya xudovonda buyur. Ona kichkina o'g'lini to'ylantirib, qon joni yaxshi joylarda o'ylantirib, kelinlar olib kelib shularga bosh muhoj buyurdim bolalariga. Sizlar ham baxtli bo'lsinlar, xushaqar bo'lsinlar. Yaxshi, eng yomon kunlari shunga rahmat. Yana bir bor shukr ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Amakajon, bugun farzandlaringiz sizni xursand qilish uchun, mana shu yuzlaringizga tabassum bo'lish uchun, mana shu kun sizni xotiringizga bor umr muhrlanib qolish uchun yana bir ajoyib sovg'a tanlagan ekanlar. Bilamizki, har qanday bayramlar, shodiyonlar, shirinliklarsiz. Ajoyib tortlarimiz siz o'tmay davramizga davlatim vatan shirinliklarini Guldiroz Qasagila bilan cho'lab qilamiz. Marhamat, ayyomlar muborak bo'lsin. Dilbar qulunda sozi, har nolasinda ozi. Dilbar qulunda sozi, har nolasinda ozi. Noz uzra ishq rozi, ko'z uxlar, tutam kuylar. Noz uzra ishq rozi, ko'z uxlar, tutam kuylar. Aha ahay, aha hey, ah. Thank you.
başını canım için ağzını görün edeyim. Kurganlarım attın iken ağzını görün edeyim. Yaklaşkında uymak gibi yazıdan da otomçular. Yaklaşkında uymak gibi yazıdan da otomçular. Reyhan'ın opamızın farzandları muhlisi hop bile muhurdu denge acayip sağlarımızı aşırı koyuyoruz. Merhaba, güldür aşkası giyle bile. Ayyomlariz muborak bo'lsin. Har doim sog' bo'ling, salomat bo'ling. Biz ham agentligimiz tomonidan bugun sizga eng go'zal, eng samimiy tilaklarimizni tilab qolamiz. Har doim qadringiz nonday aziz, qalbingiz qorday nafis, qaddingiz tog'lardan da baland bo'lsin. Aytdilar bugun sizga turpoq qutlovlar. Umringiz go'zal baxtlarga to'lsin. Yuzda shirin tabassum ila. To'ra pul bobojon yana bir bora